Chance, Ronaldo. Bu shunchaki o'yin emas. Yangi kun ijodkorlaridan yangilik. Tez kunda. Janoblar, sizlarni bu yerga o'z qarorimni e'lon qilgani chaqirdim. Yoshlarda mashhur fransuz aktyori, g'aroyib va quvnoq sarguzashtlar qahramoni Lui de Funes filmlari haftaligi. Tabassum qilmaysizlarmi? Diqqat! Hafta davomida Lui de Funes bilan jahon kinosining eng sara namunalari, qizg'in va shiddatli voqealar, Jurnalistni iziga tushsak, sherigini ham topamiz. Kulgili va xatarli. Eshitsangchi, eshit. Meni siz deyishga qanday tiling bordi? Hey, sen deyishga qanday tiling bordi? Kutilmagan va hayratomuz. Bu o'sha ablah. Lui de Funes ishtirokidagi filmlar. Qahramonga sharaflar bo'lsin. Barchasi zavqli yoshlarda.